Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizdan, Qarshi shahardan akamiz kelibdi, klientlar, klientimiz. Xo'p, katta traktorlar uchun mo'ljallangan yer yong'og'imizni olib ketishyapti. Nishonda ekkan ekan. Xo'p, Xudo xohlasa buni olib borib ishlatgandan keyin bitta video yozuv tashlab bersa, tashlab qo'yamiz YouTube'ga, Instagramga и Telegram gruppamizga. Xo'p, narxi $1350. Akalar, kelaverasizlar, Xudo xohlasa mana oz qoldi. Shoshilamiz, harakat qilamiz. Mana. Xo'p, akalar, mana yangiligimiz, ручной косилка larimiz и бензопила larimizdan ham sifatlilari va arzonlari bor. Мотоблок larimiz, kvadrotsikllarimiz, xo'p, mini traktorimiz, электронный муравей larimiz hammasidan bor, akalar, kelaverasizlar. Layklarni bosib ayamaymiz.